Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Faraz qiling. O'ldingiz. Yalindingiz, yolvordingiz kechirilishingiz uchun. Keyin sizga bir kun imkoniyat berildi. Bugunni o'sha kun kabi yashang. Ba'zi bir odamlar baxtli ekanliklarini bilmaganliklari uchun ham baxtsizdirlar. Erkakka suyanish kerak, osilish emas. Pulga kiyinish kerak, yechinish emas. Xo'sh, kimning gapiga maza qildingiz? Asadillo, Baxtiyor yoki Akmal? Izohlarda yozing.